Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tomonidan joylarda aholi bilan muntazam ochiq muloqotlar tashkil etib borilyapti. Uchrashuvlarda ko'makka muhtoj oilalarni qo'llab-quvvatlash, ularga amaliy yordam ko'rsatish, ayniqsa ishsiz xotin-qizlarning bandligini ta'minlash masalalariga alohida e'tibor qaratilyapti. Davlatimiz rahbari joriy yil avgust oyida Bektemir tumaniga tashrifi chog'ida aholi bilan ishlash, ularni qo'llab-quvvatlash borasida bir qator vazifalarni belgilab bergan edi. Ana shu topshiriqlarning ijrosini ta'minlash, xususan tumandagi aholi muammolarini o'rganish, mehnatga layoqatli xotin-qizlarni tadbirkorlikka yo'naltirish maqsadida bu kabi ochiq muloqot tashkil etildi. Bektemir tumanida joriy yilning sentyabr holatiga ko'ra jami 490 nafar xotin-qiz ishsizlar ro'yxatiga olingan bo'lib, hozirda ulardan 111 nafari doimiy mehnatga jalb qilingan. Rohat mahalla fuqarolar yig'inida hozir kungida 18 nafar xotin-qizlarimiz ish bilan ta'minlanmaganligi ro'yxati tuzilgandi. Shundan hozir kunda 12 nafar fuqarolarimiz, xotin-qizlarimiz ishga joylashtirdi. Albatta, bunda biz Bektemir tumani bandlikka ko'maklashish markaz xodimlari bilan hamkorlikda xotin-qizlarimiz o'zlarini xohlagan sohalarda, qayta o'qishlarda, buni markazlarda ularni qaytadan o'qitirib, o'zlari mutaxassisliklari bo'yicha hozir kunda 12 nafari ishga joylashdi. Yig'ilishda tuman sektor rahbarlari, tadbirkorlar, bank xodimlari va boshqa mutasaddi tashkilotlar vakillari ham ishtirok etdi. Hozircha band bo'lmagan ayollar muammolari o'rganilib, ularga doimiy daromad manbai yaratish, munosib mehnat sharoitlarini yo'lga qo'yish masalasi atroflicha muhokama qilindi. Xususan hududda istiqomat qilayotgan 50 nafar nozik xilqat egalarini qiynayotgan masalalar tinglanib, shu joyning o'zida unga yechim topildi va salohiyatiga ko'ra ishga joylashtirish choralari ko'rildi. Nurafshon mahallasida istiqomat qilaman. Hozir karantin munosabati bilan vaqtincha ishsizdim. Kelgan mutasaddi rahbarlar tomonidan muammo ko'rib chiqildi. O'zimni soham bo'yicha ish top beradigan bo'lishdi. Shuningdek, 15 nafar ayol tumandagi korxona tashkilotlariga ishga jalb qilindi. 6 nafariga esa xususiy tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun bankdan kredit olishga ko'maklashildi. 3 nafar opa-singillarimizda malaka oshirish uchun 3 oylik o'quv kurslariga borish imkoniyati paydo bo'ldi.